Shimshalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'mat, yo'qmi inson qiymat? Dunyo shimshalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'mat, yo'qmi inson qiymat? O'ylab qolaman o'tkinchi olam, mol dunyoga buncha och bu odam. Cho'ntak bo'sh bo'lsa bosma qadam, mensimasdan qarar ko'z qiridan. Sezmay qolaman aldaydi odam, qo'rqmaydi harom non yer hiyladan. Maqsad sotish hatto sotuvda badan, tavba qil qo'rq Alloh taftidan. Unutma ey inson bu foniy dunyo, bo'lma razil tushda masan bu ro'yo. O'ylaysan hammasi yaxshi deb go'yo, sen sabab yo'q haq bu dunyo.